salom barchaga bugun sizlar bilan birgalikda kompyuter savodxonligi ikki ming yigirma to'rt videolarini boshlaymiz va birinchi video bizdagi bu kompyuterni eng asosiy bo'lgan qismi bu protsessor hisoblanadi kelinglar quyidagicha holatga tushmaslik uchun protsessor tanlash haqida bilib olaylik aka hormanglar charchamayapsizlarmi protsessorlar bormi sizlarda assalomu alaykum keling bemalol sizga qanaqa kompyuter kerak bo'lsa bizda bemalol siz xohlagan kompyuterlar topiladi ha haha kompyuter yig'dirmoqchi edim protsessor bor endi yaxshisian qo'yavering ha yaxshisi kerak bo'ladigan bo'lsa bor bizda rizon to'qqiz a to'qqizdar shu olti yuz dollarlardanda narxi nima olti yuz dollar aka qo'ysangchi man olti yuz dollarga komputer olamanu ima degan do'koninglarsh manimcha siz noto'g'ri tushundingi bu protsessor o'zini qiladigan ishi bor aka o'zinglar ko'rib turgandak olti yuz dollarlik ham osha oltmish dollarlik prosessorni ham har bittasini o'zini ish joyi bor ya'ni bittasi ofis uchun bo'lsa bittasi haqiqiy katta ishlar uchun eng muhimi esa sizlar o'zinlarga kerakligini tanlab olish bu videoni oxirigacha ko'rsanglar o'zinglarga kerakli bo'lgan protsessorni tanlab olishni bilib olasizlar qani unda biz boshladik birinchisi bu yadrlar soni ya'ni nima ish qilishga qarab yadrolar soni bo'linadi misol uchun ikki yoki to'rt yadro bo'ladi bo'lsa ofis ishlari buxgalteriya yoki uyda yosh bolalar uchun kompyuter olib bermoqchi bo'layotgan bo'lsanglar sizlarga bemalol ikki yoki to'rt yadroli protsessor yetib ortadi inteldan sizlarga se, seleron protsessorlari to'g'ri kelsa amddan esa sizlarga fx yoki o'sha atlon seriyadagi ana endi keyingisi bu o'yin uchun qanaqa protsessor kerak o'yin uchun esa bemalol to'rt yoki olti yadrl protsessorlarni olib mazza qilib o'ynashinglar mumkin bu inteldan bizdagi o'sha intel cor i uch i besh amddan esa o'sha rizon uch yoki rizon beshni bemalol xarid qilsanglar bo'ladi ana endi media soha vakillari video montaj professional videolarni bo'yash тrи yoki grafika bilan shug'ullanadiganlar uchun sizlarga olti yoki o'sha sakkiz yadrli protsessorlar tavsiya qilinadi bu inteldan i yetti razondan esa bu rizon yetti protsessorlari hisoblanadi ana endi o'sha qilgan ishimizni tezroq saхраnit qilsin yoki tezroq eksport qil yoki tezroq klientga topshir deydigan bo'lsanglar unda sizlarga o'n ikki yoki undan ko'proq bo'lgan yadrdagi protsessorlar to'g'ri keladi bu bizda intel oilasidan i to'qqiz rizondan esa bizdagi bu rizon to'qqiz prosessorlari hisoblandi gapiravering gapiring oka yaxshi ketyapsiz gapirin ikkinchi ma'lumot bu brendlar ya'ni apple samsung bmw mercedes kabi protsessor olamida ham ikkita asosiy gigant bor bu intel va amd ikkalasini ham o'ziga yarasha afzal jihatlari bor prosessor tanlashga tanladik ana undan keyingi sotuvchini bizga beradigan savol o'zini videokartasi bo'lsinmi yoki yo'qmi ana endi shu payt o'ylanib qolamiz xo'sh o'zi videokartali protsessor nima uchun kerak misol uchun sizlar agar sborkani ichida videokarta qo'ymaydigan bo'lsanglar unda siz videokartali protsessori xarid qilsanglar bo'ladi yoki kelinglar videokartasizni qanaqa qilib ajratishni o'rganib olamiz misol uchun intel prosessorlarida bu f harfi bilan belgilab qo'yilgan bo'lsa rizond ko'proq x harfi bilan belgilab qo'yiladi misol uchun i 5 12400 f yoki Ryzen 7 5700 x Gane, bu degani ushbu protsessorlarni o'zini videokartasi yo'q albatta bunaqangi kompyuter ulasini sizlar сбоrка qilsanglar videokarta qo'yishinglar talab qilinadi unda bu protsessorlar nima uchun bular asosan ofis ishlari monobloklar yoki videokarta shart bo'lmagan soha vakillariga to'g'ri keladigan protsessorlar hisoblanadi operativka ya'ni tezkor xotira tanlayotgan paytda ham albatta bu protsessorga qaraladi sabab protsessoringlar misol uchun besh ming ikki yuz chastan ko'taradigan bo'lsa sizlar unga olti ming qo'yganinglarni baribir foydasi yo'q ya'ni maksimalni necha operativkani qo'llab quvvatlasa faqat o'shangacha bo'lgan tezlikda ishlaydi undan qancha balandini qo'ysanglar ham shunisiga ham e'tibor qaratinglar ha aytgancha hozirgi kunda ayniqsa o'sha ddr besh kompyuterlar uchun bir yuz yigirma sakkiz yig'ish talab qilinmaydi misol uchun operativkala olti minggacha bo'lsa besh ming to'rt yuz skорстьli bo'lsa marhamat bemalol bir yuz yigirma sakkiz yig'sanglar bo'ladi lekin olti mingdan baland tezlik bo'ladigan bo'lsa hozircha bir yuz yigirma sakkiz bilan shunaqangi muammo bor hozirgi kundagi eng baland va optimal variantdagi operativka bu oltmish hisoblanadi ya'ni o'sha kattaroq три d render ishlari bilan shug'ullanadiganlar uchun prosessor xarid qilayotganimizda aka boks bo'lsinmi yoki ommi ya'ni boks degani mana bunaqangi intel va razon karobka bilan kelsin yoki oddiygina o'sha klyonkada kelsinmi degan variant to'g'risi mana bunaqa karobkali variantlarni sizlar olasizlar oddiy klyonkaliga qaraganda yigirma o'ttiz dollar qimmat bo'ladi eng qizig'i buni olib bo'lgandan keyin tashlab yuborasizlar shuning uchun yaxshisi klyonkali variantini olsanglar ham bo'ladi qani endi protsessor tanlashga tanladiku endi protsessorga mos kullyer o'ylayotgan paytda albatta bu ham shu protsessor xarakteristikasini o'qib ok chiqish talab qilinadi misol uchun sizlar prosessoriglar yuz tdp ya'ni yuz vatda ishlaydi deydigan bo'lsa ellik foiz ko'proq qilib ya'ni yuz so'ragan bo'lsa bir yuz ellik ikki yuz so'ragan bo'lsa s so uch yuz vatli kulyerlarni tanlashinlarni maslahat beramiz manimcha ko'pchilikda savol so paydo bo'ldi intel tanlaymi yoki imdmi albatta intelchilar intel deydi amd yaxshi ko'radiganlar esa amd mana esa sizlarga beradigan maslahatim agar sizlar o'yin ofis ishlari uchun bo'ladigan bo'lsa marhamat mazza qilib i uch i besh olinglar chunki uni platalari rizenni uch raizon uch raizon beshga qaraganda anchayin arzonroq agar sizlar media soha vakili три d yoki video montaj bilan shug'ullansanglar shaxsan o'zim ham rayzen ishlataman shuning uchun ham sizlarga rizen tavsiya qilaman lekin rizon yig'ganga yarasha rizon yetti yoki rizon to'qqiz yig'inglar agar rizon besh yig'moqchi bo'lsanglar undan ko'ra i besh olsanglar kuchi teng Lek lekin o'sha boyaga aytganimdek i besh platalar arzonligi hisobiga sizlarga arzonroq variantga tushadi i besh ana endi audio bilan shug'ullanuvchi soha vakillariga albatta man intel tavsiya qilaman sabab intelni audio studiyalar bilan ishlaydigan o'zini qanaqadir shartnomalar bor shuning uchun dasturlar bilan yaxshiroq ishlaydi eng muhimi intel tanlasangiz ham amd tanlasangiz ham bu albatta bu sizni shaxsiy tanlovingiz muhimi o'zingizga ma'qul kelganini tanlang ana endi siz do'konga yoki bozorga borganda o'zingizga qanaqangi protsessor kerakligi haqida manimcha keraklicha ma'lumotga ega bo'ldinglar prosessor nimaligini bilib oldim aka rahmat senga от a few moments later aka man protsessor qanaqa ekenligini bilib oldimda manga shu yetar ekan shu o'n ikki ming to'rt yuz f bersangizan f borku bez videokart variantida man o'zimr videokarta qo'yara ekanman shunga video kartali bo'lishi shart emasda o'sha protsessor aka tushunarli bo'l bo'l shunaqa protsessor bizada bor bemalol ana endi protsessor tanlabsiz bunga qanaqa plata operativka tezkor xotira bлок qanaqasini qo'yamiz aka okay? akani okay, gaplarini oxirigacha oh, eshitmaymanman hozir ko'rib kelay keyingi videolar qachon chiqadi bir bariki bariki bir bar oh. protsessorni bir bilib oldim aka okay. rahmat lega от души hozir kelan videokarta operativka -ke. Barbar bir ikki bir ikki даan videokartadan qolamandi Bol bol tez tez olib chiqla lib kel kliyent kutib turbdi ketib qoladi bol. bo'ldi bo'ldi professional montajor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif primer pro 2 u 2 ikki sakkizta modul effektlardan tortib toki uni eksport qilishga qadar bir video va undan tashqari bepul kursi yigirma beshta video yigirma yettita proyekt o'n besh mingdan ortiq audio va video materiallar o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik montaj haqida yanayam jiddiy gaplashamiz